Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Arab tili grammatik tahlildan mabda'ul qiraat 4-chi darsni tarkiblarini ko'rib chiqamiz. Birinchi gapimiz al-kitabu ala maktabil muallimi. Avvalambor tarjima qilib olamiz. Kitob stol ustida. Demak, maktabil muallim bu aslida muallimning yozadigan joyi. Muallimning yozadigan joyi stol deb tarjima qilamiz. Al-kitabu gap boshida ism kelgani uchun doimo mubtado bo'ladi. Ala harfu jar. Harf vazifasi jar. Maktabi o'zidan keyingi ismni majrur qilyapti. Majrur mana jar alomati kasra. Al-muallim bu ham kasra turibdi. Demak, ikkita ism yonma-yon kelib, ikkinchisi alif lomli bo'lsa, birinchisida bo'lmasa, shunda izofa birikmasi bo'lardi. Demak, mana bunisi mudof. Mana bunisi mudof iley. Tushunarli bo'ldimi? Har bir harakatni, demak, isbotini aytib chiqamiz. Demak, harflarni hammasi mabni, o'zgarmas, i'robda o'rni yo'q. La mahalla lahu min al-i'rob. Keyingi gapimiz man yaqra'u fil bayti. Kim o'qiyapti uyda? Kim bu yerda ism bo'lib kelyapti. Shuning uchun mubtado. Mubtado. Yaqra'u fil muzori. Fe'lga doimo birinchi navbatda fa'il qidiramiz. Fa'ili fe'ldan keyin keladi. Huwa bu manga tegishli. O'qiyapti u. Huwa degan fa'ili mustatir ichida turibdi. Bu harfi jar. Mana bu majrur. Jar majrurga mutaallaq kerak edi. Mutaallaqi mana fe'lga bo'ladi. Ana endi fe'ldan boshlab oxirigacha fe'li jumla deymiz. Mubtadoga xabar. Keyingi gapimiz ma haza firraffi. Nima bu tokchadagi? Finjanun piyola. Ma xabar muqaddam. Haza mubtadoi muakhar. Muakhar. Fi harfi jar. Raffi majrur. Jar majrur mutaallaqi kana degan fe'lga bu demak taqdirda kana bor deb aytamiz. Finjanun piyola. Raf o'qilyapti bu yerda. Haza finjanun bu piyola bo'lish kerak edi. Haza mubtadosi tushib qoldirilgan, finjanun xabar bo'ladi. Chunki savolda borligi uchun haza tushirib qoldirilgan. Hatil mibrata ya sa'idu. Keltir qalam taroshni ey sa'id. Bu yerda hatini fe'li amr deymiz. Aslida ismi fe'li amr bo'lsa-da bu boshlang'ich bo'lgani uchun fe'li amr deb turamiz. Fa'ili anta mustatir al mibrata maf'ul bihi.
Ya bizga yangilik demek ey degani harf vazifesi nida harfi harfu nida demek sa'idu munada chaqiruvchi harf chaqirilayotgan kishi degan ma'noni beradi. Agar biror kishini chaqirsak oti bilan demek undan tanvin tushib qoladi, zammali o'qiladi deb hozircha eslab qolamiz. Hazal waladu ya'kulu tabiha. Bu bola ovqatni yeyapti. Hazal ismi ishora, demak ism ekan, bu mubtado bo'ladi. Ana, bo'ldi. Bu bola. Demak, bola zammalik o'qilyapti hamda alif lomi bor. Bu yerda ismi ishoradan keyin alif lomlik ism kelsa, bu yerda hukmiy sifat bo'ladi. Hukmiy sifat degani nima degani? Bu yerda asli sifat emas. Bu bola desak, bola hazani sifatlamayapti. Lekin sifatni qoidasiga tushib qolgan. Qanday qoida u? Arab tilida sifat bilan sifatlanmish 4 narsada bir xil bo'ladi. Birinchi, bu mahallan raf mubtado bo'lgani uchun mana bu ham raf. Demak, i'robda ikkinchisi bu ham birlik, bu ham birlik. Sonda bir xil bo'ladi. Uchinchi, bu ham muzakkar, bu ham muzakkar. Jinsda bir xil bo'ladi. Va oxirgisi aniqlik va noaniqlikda. Al waladu alif lam sababli aniq holatda turibdi. Hazani o'zi ismi ishoralar o'zi aniq holatda hisoblanadi. Ma'rifa hisoblanadi. Shuning uchun, demak, aniq va noaniqlikda bir xil turibdi. Aniq va noaniqlikda. Mana shu 4 ta narsada bir xil bo'lib qolganligi uchun biz buni sifat deb hukm qilamiz. Asli sifati bo'lmasa ham sifatni qoidasiga tushib qoldi. Tushunali? Ana endi ya'kulu fe'li muzori bilamiz. Huwa fa'ili ichida turibdi. At-tabiha maf'ul bihi. Ana endi ya'kulu at-tabiha jumla fi'liyya jumla fi'liyya fi'li jumla mubtadoga xabar jumla fi'liyya xabaru mubtada deb aytamiz. Shu bilan 4-chi darsimiz nihoyasiga yetdi. Qolganlari shu misollarga o'xshab ketadi.